ushbu ayol ham ba'zi bir oilasidan, ya'ni farzandlaridan kechib ketgan ayollarga o'xshab, farzandidan kechib yomon yo'llarga kirib ketishi mumkin edi. Lekin u Allohdan qo'rqdi. Alloh bergan ne'matni qadriga yetmasa, Allohni qahriga uchrab jahannam azobida kuyishlikdan qo'rqdi. Alloh unga qanchadan qancha sinovlarni yubormasin, bariga chidadi va hozirgi kungacha sinovlarga bardosh berib yashamoqda. Azizlar, bunday so'zlarni aytishimning sababi, ko'pchiligingiz ko'rgansizlar, Xorazm viloyatidan bo'lgan shoira Sa'dullayevna ismli hamyurtimizning yolg'iz farzandi, 11 yoshli Asadbek 3 yil oldin avtohalokatga uchrab bosh miyasidan qattiq zarba qabul qilgan va o'sha kundan boshlab miyasining yarmi tashqariga chiqib qolgan. Asadbekni Hindiston davlatiga yuborib jarrohlik amaliyotini o'tkazishi uchun xayriya videolarini chiqargandik va hozirgacha yaxshi insonlar uning operatsiyasiga yordam berib kelishmoqda. Shundoq ekan, saxovatli insonlar, kelinglar, tezroq Asadbekka yetmayotgan mablag'ni yig'ishda yaqindan yordam beraylik va ushbu videoda ham 50 ming like yig'ib boshqalarni ham ko'rishligi uchun sababchi bo'laylik. Men o'g'lim 2018 3 aprelda mashina urib ketgandi, 1 sinfda o'qirdi. Shundan keyin mana yurmaydi ham, o'zi o'qat yeb bilmaydi. Mana shu apparat orqali ovqatlanadi. 3 yildan buni yotaverib, o'zi ham zerikib ketdi. Kunda yig'laydi, ko'chada bolalarning ovozini eshitadi. Yig'lab o'zim ham adoyi tomon bo'ldim yig'lab yurib. O'zimdan zerin ham past mana. Ko'zlarim yaxshi ko'rmaydi. O'g'lim yonidan bir mutam ketolmayman. Avval maktabda mana o'qib yurgan rasmlarim mana shunday sog'lom oyoqda yurgan bola edi. Tug'ilganda ham sog'lom edi. O'sha avariyadan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Soppa-sog' edi. Qachondan beri mana yotibdi. O'zim qiynalib ketdi o'g'lim. Har doim pampers kiyaman, ko'tarib o'tiraman, yig'laydi. Bir muzi ham yonidan ketolmayman. Iltimos, yaxshi izolashib bolam uchun yordam qilinglar. Mana boshidan miyasi to'la shikastlanib, boshidan qattiq jarohat olgan, bosh travma olgan. Boshini chap tomoni suyaklari yo'q, miyasi yarmi chiqib yotdi. Shuni operatsiya qilib, ichkariga qo'yib, plastik qo'ysalar yaxshi bo'lib ketishiga 80% o'da berishdi. Doktorlar, hindistonliklar ko'rdi. Iltimos, sog'ot besha xalqim. Qo'ldan kelgancha yordam beringlar shu o'g'lim uchun. O'z qissalaringiz qo'shingdan shu bolam uchun. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi, men ishonaman yaxshi bo'lib ketishiga. O'zi ham yotaverib qiynalib ketdi. Yaxshi insonlar, qo'ldan kelgancha bolam uchun yordam qilinglar. Sizlardan o'tinib so'rayman, shu bolam yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'llaringizdan kelgancha yordam beringlar. Yurolmay qiynalib yotibdi. Pamperslarni kiygizaman. Har doim pampers kiyadi, issiqda ham sovuqda ham. Yaxshi bo'lib ketadi dedi doktorlar. Operatsiya qilishiga bizda yetarli mablag' yo'q. Sharoitimiz yaxshi emas. Uyda bir odam ishlaydi, ukam. Onun puli hech narsa yetmaydi. Menga bir nima bo'lsa, bolamga kim qaraydi? O'tiraman. Sog'ot besh insonlar qo'ldan kelgancha yordam beringlar.